avvalambor hovlimga xush kelibsizlar. Shu asarga o'sha voqealikda ichiga men kerakmanmi? Bu mani 5-chi kinoyim. Rejissor masalan ko'rmay qolgan kadrlarni ham operator ko'rish kerak. Hajviyani ichida kichkina bir xiyonat yotibdi-da. Film suratga olinish maqsad qilingandan keyin kino ssenariy yozilishi jarayonida biz bugungi kinoga jalb qilgan aktyorlarimizni avvaldan tanlab shulardan kelib chiqib yozilgan desam adashmayman. Asarda nima bor? Voqelik nima? Boshdan oyoq voqelik nima bo'lyapti? Xalqqa shu bilan nima deyalamiz? Aktyorlar ham, rejissyor ham shu filmda ishlab, biz ekranda ko'rsatsak, odamlarga nima beramiz? Odamlar ko'rib nima oladi? Ma'qul deydimi, noma'qul deydimi? Qaysi joylari odamlarga kirib boradi? Qaysi joylari shunday yuzaki o'tib ketadi? O'sha tomonlariga e'tibor beraman. O'zimga ajratilgan rolga e'tibor beraman. Ko'proq nima qilaman o'sha yerda? Men o'sha yerda ijrom bo'lsa nima bo'ladi-yu, meni qop tashlasa nima bo'ladi? Shu asarga o'sha voqealikda ichiga men kerakmanmi? Shartmi meni bo'lishim o'sha obraz yuki bormi, nima beradi? Tomoshabin men ijromda nima ko'ra biladi? Shuni ko'rib chiqaman. Keyin atrofimdagi gaplashadigan partnerlarim bilan munosabatlarim qanaqa, kimlar men bilan gaplashadi? Ko'rib chiqaman aktyorlarni, lekin bu munaqa, bu munaqa degan tanlov menda bo'lmaydi. Bu filmda o'zim orzu qilgan ijodlarini kuzatib, shular bilan rol ijro etish nasib qilsin deb yurgan san'atkorlarim bilan ham birga suratga chiqyapman. Kichkina yigiti obrazga Kamron Saidmurodov. Buni biz men o'ziga ham aytgan edim, 1.5 yil avval bizning maqsadimiz bor shunaqa Said Ahmad domlani hikoyasi asosida hajviy bir film qilamiz degan bir hali maqsad borligini 1.5 yil avval aytgan edim. Shu yosh aktyorimiz 1.5 yil qachon uchrashib qolsak, qachon boshlaymiz ustoz deb gapirib yurardi. Ibrohim akam bilan birinchi marta ishlashim. Hozir bo'tdi juda ham sho'x. Otasini tutib olgan, xohlagan narsasini oldiribdi.
do'konga kiradi, xohlagan narsasini olib chiqib ketaveradi. Video kamera, har xil telefon. Shuning uchun unga farqi yo'q. Mashaqa rol o'ynayman. Ibrohim Rasulov bilan birinchi marta ishlayapman. Shuncha mana rejissyorlar bilan ishlaganman, bundan keyin ham ishlab kelyapman. Ibrohim akam juda ham ko'ngilchan rejissyor ekanlar. Hatto urushni ham bilmasa ekanlar. Hamma rejissyor bilasiz, ajgina qattiq qo'lligi bo'ladi. Bo'ldi, unaqa emas. Mamnaqa, boshqatdan deb. Ibrohim akada unaqa yo'q ekan. Tepadan Suydixon, Suydixon deb. Darvozangiz bu tomonda. Yurib kelaverasiz-da, mana bu yerda uchrashasizlar. Xalq artistlarimiz, mana Erkin aka Komilov, Shafoat opa Rahmatullayeva. Bular uchun ham bu shularni o'zlaridan kelib chiqib ssenariyda ishlaganmiz. Shafoat opani ham biz o'zi eskidan va ko'p kinolarda ko'rib shu aktrisa, ustoz aktrisa bilan birga hamkorlik qilish niyatim borligini ichimdan aylanib yurardi-da. Men juda ham xursand bo'layapman bugun shu opani mana bu biz olayotgan filmimizda ham bosh qahramonlardan birini ijro etayotganlarga. Ibrohimjonning oldingi ishlarini ko'rganman. Havas qilar edim, meni chaqirganlarida men aytdim, "Voy, mana shunday chiroyli seriallarni qilgan rejissyor chaqiryaptilar. Yaxshi ishlasam kerak bular bilan ham." deb, u haqiqatan xuddi shunday bo'ldi. Keyin topshiriq vazifalarini aktyorga ishonarli, tushunarli qilib shunday go'zal desa qo'yib beryaptilar. Shuning uchun ijro oson bo'ladi. Aktyor qiynalmaydi o'shanda. Mavhum vazifa berilsa, aktyor o'shani nima qilishini bilmay qolishi mumkin. Agarda o'sha o'zining ijrosida berilgan matnda agarda unchalik katta yuk bo'lmasa, uni rejissyor kattalashtirib, aktyorga yukini ko'rsatib bersa, aktyorga ijro osonroq bo'ladi. Lekin ba'zi bir narsalar bo'ladi, o'zi matnda o'zida aktyorga shunday ma'lumot ko'rinib turadi. Poyza basik. Poy o'tiring. O'tiring. Buna bir saqlaydi-a. Voy sho'rim qursin, voy sho'rim qursin. Aktyorda mana shu yerda yurak ishlat dedi-yu, yurak. Rol o'ynayotganingizda ba'zi paytda har doim ham qulb bo'ladi. O'sha yerda. Rejissor o'sha to'g'ri kalit sola bilish kerak. Agar noto'g'ri kalit soladigan bo'lsa, u kalit solsa, bu kalit solsa buziladi yurak. Nima qilayotganini bilmaydi. Ibrohimjon to'g'ri kalit sola oladi aktyorga. Aktyorning ijtimoiy, ichki kechinmasdan kelib chiqqan holda sizga zadacha beradi. Bularchi? Bu kishini nima o'tiribsan bo'lsa? Qani, fashist degan odam emas. Sizni vahima qilyapsiz. Hey! Hey, o'qib bor degan gapingizdan bularga anaqasi keladi. Siz yaqin o'tirsiz. Oradan turgandi. Qani, yo'q, sendan zarayat olaman. Davay. Bu stoy tursa, men qara qilsam anaqa. Avshayni qo'yman. Erkin aka bilan biz juda ham yaqinroqmiz. Hali ustoz shogird sifatida juda yaqinmiz. Ko'p hali maslahatlarimni Erkin akadan olaman. Ko'p ijodiy ishlarimda Erkin aka bilan maslahatlashaman. Hattoki Erkin akam
yo'q sahnalar bo'lsa ham, kerak bo'lsa Erkin aka bilan ozgina o'zim uchun maslahatlar qilaman. Erkin akam ham shu oladigan hamma filmlarimda bo'lishini xohlayman. Ko'p kino olishni xohlayman. O'sha ko'p kinolarda Erkin akamga o'xshagan ustozlar, mana Shafoat opamga o'xshagan ustoz san'atkorlar ishtirok etsin, juda ham xohlayman. Men Shafoat opam bilan birinchi marotaba ekranda birga o'ynashim. Xursand bo'ldim. Shafoat opamning ko'zida ma'no bor. Har bir gapni gapiganda fikr bilan o'ylab, yuragini ishlatib gapiradi. Pauza qiladigan joylarda o'sha pauzani to'ldiradigan. Pauzada nima demoqchiman? Ichki tug'yonimga, yuragimga quloq solinglar deb o'sha yuragidagi tug'yonni tomoshabinga yetkizib bera oladigan mahoratli vodiyni aktrisalardan biri deb bilaman. Filmimizning bosh operatori Ahmadjon Sodiqov. Ahmadjon Sodiqov bilan biz o'sha Qismat degan bir filmda birga ijodiy hamkorlik qilganmiz. Kinoni mukammalroq chiqishiga bosh operatorning xizmati rejissyordikidan ham yoki boshqalardan kam emas. Ibrohim aka, qanaqa desa bo'ladi? Hamma rejissyorlardan ko'p ishini talab qiladi, o'zi aktyorlardan ham talab qiladi, operatordan ham talab qiladi. Ko'proq rejissyorlardan ham o'zlarini ko'proq hurmat qilaman men. Olayotgan filmimiz ustoz Said Ahmadning hikoyasi darajasida qadr topsa ham men juda ham xursand bo'lardim. Endi harakat qilyapmiz. Büyük yozuvchi Said Ahmad. Büyük ustoz. Endi u ustoz yozgan asarlari eskirmaydi. Kino menga juda ham yoqdi. Bu kino juda ham sarguzashtlarga boy bo'ldi. Mana biz Jizzax shahrida bo'ldik va Baxmal qishloqlarida bo'ldik. Tog'larning tagida juda ham chiroyli joylarga bordik. Tabiat juda ham yoqdi. Filmdagi rolim Qurbon Qassob roli. O'z ko'rib turibsiz, soqollarim o'stirganligimi yoki bo'lmasam, qo'limda mana pichoq. Hozir syomka jarayonlari boshlanadi. Bundan oldin ham biz Jizzaxda 2 kun ushbu filmni syomkalarini bo'lib keldik. Mana davom ettiramiz. Ertaga nimani syomka jarayonlari tugab qoladi. Yaratayotgan obrazim juda ham komediyali, ko'proq endi jiddiyroq, ya'ni obrazdagi qassob rollarni ko'p o'ynaganmiz, lekin komediya uslubidagi endi birinchi marta o'ynayotganligim uchun ham menimcha boshqacha o'ynashga harakat qilaman, chunki janr shuni talab etadiki, birinchi o'rinda baribir ham tomoshabinga qanaqadir kulguliroq jarayonlarni taqdim etishimiz kerak deb o'ylayman. Mana nasib qilgan ekan bir o'pishning bahosi degan kinosida ovchi bolani rolini o'ynayapman. Bu rolim shundaki, shunaqa ovchiki, uydagilaridan xayrlashib, oilasi bilan xayrlashib ketdim men ovga borib, bir taklik-paklik otib kelaman, keyin quyonlar ovlab kelaman, tovuslar tutib kelaman deb hech narsa tuta olmaydi. Kirib, magazinga kirib qaytishda uydagilarning yonida uyalib qolmay deb magazindan tovuqlarni sotib olib, mana tutib keldim, o'sha yerda o'zi pishirib ham keldim deb yolg'onchi ovchini rolini o'ynaganman. Tinglaydi chiqaman. Solyapman. Men atayla qilganim yo'q. Uni kiyindi o'ylab qarasam. Ha, kiyindi o'ylab. Hech kim bilan kiyindi farqiga bormaydigan qanaqa ovchisan? Xafatda qoldim, kechiring. Ha.
o'sha bosh qahramoni Tolib Hojiyev ijro etyapti uni. To'lagan somsapaz rolida mana shu filmda suratga olishimizga, mana shu filmda ijodiy guruhni to'plab, shu hikoyani menga olib kelib, shu bir chiroyli hajviy film qilsak degan bir fikrlar bilan Tolib aka kelganlar. Hikoyani avvalam o'qigan edim, men o'zim ham juda ham menga ma'qul kelib, shu ishlar boshlandi. Endi u hikoyani ichida hajviyani ichida kichkina bir xiyonat yotibdi-da. Ana shunday chiroyli jumlalar borki, xiyonatni katta kichigi bo'lmaydi. Xiyonat bu xiyonat. O'zi chiroyli nomi bilan yaralgan hikoya bo'lgan. Biz xohlardik-ku, mana shu nomga mos chiroyli bir film qilsak, tomoshabinga bir o'zimiz aytmoqchi bo'lgan fikrlarimizni ham qo'shyapmiz ichiga, hikoyani ichiga. Men o'ylayman, tomoshabin befarq qoldirmaydigan bir chiroyli film bo'ladi deb ishonaman. Muhtaram teletomoshabinlar, bir piyola choy ustida Milliy telekanalini hamrohi bo'ling. Stop! Все, снято. Hammaga rahmat.